Keyingi savol 12.19.6 temperaturu koeffitsenti torga teng bo'lgan reaksiyada quyidagi reaksiya beriladi. Boshlang'ich moddalarning konsentratsiyasi 4 marta oshirilibdi va temperatura 30 gradusga pasaytirilsa, reaksiya tezligi qanday o'zgaradi deb savol berildi. Bu yerda birinchi navbatda reaksiyani yozganimizdan keyin tenglashtirib olishimiz kerak. Bu yerda A dan, ya'ni mahsulot tarafda A dan 2 ta bo'lganligi uchun 2 koeffitsient qo'yamiz. B moddamiz 2, bu yerda ham 2 ta. C'imiz bu yerda 3 ta, buni oldiga 3 qo'yib qo'yamiz. Xo'p, endi biz reagentlarning konsentratsiyasini 4 marta oshirilganligini aytibdi. Konsentratsiya faqat gazsimon va suyuq moddalarda olinardi oshirilishi, lekin qattiq moddalarga konsentratsiyani hozir ta'siri yo'q. Shuning uchun biz C'ni olmas ekanmiz. Bor e'tiborni biz A va B moddalariga qaratamiz. O'shanda konsentratsiya 4 marta oshirilsa, torni, demak A modda bo'yicha, A modda bo'yicha torni 2-chi darajasi ko'paytiramiz B modda bo'yicha, demak torni 1-chi darajasi, ya'ni koeffitsienti 1. Bu umumiy xulosani beradi, torni 3-chi darajasi degan. Torni 3-chi darajasi bu 64. 64 marta, demak konsentratsiya oshganligi uchun reaksiya tezligi ham oshadi. Endi temperaturaga nisbatan oladigan bo'lsak, temperatura pasaytirilyapti. 30 gradus degan, to'g'rimi? Uni 10 ga bo'lsak, chiqadi 3. Bu darajaga ko'tariladigan son. Demak, temperatura koeffitsientimiz 4, uni 3-chi darajasi. Bu ham 64 ga to'g'ri keladi. 64 marta. Endi tezlik nima bo'ldi? Kamaydi. 64 marta oshirildi konsentratsiyani oshish hisobiga va 64 marta o'z navbatida temperaturaning tushishiga nisbatan olganda kamayibdi. Umumiy xulosa 64 ni biz 64 ga bo'lsak chiqadi 1. Ya'ni reaksiya tezligi o'zgarmaydi. O'zgarmaydi. Shunaqa javobni aytar ekanmiz.